IELTS imtihonining writing qismida topic so'zini, radiusini, ma'no radiusini kengaytirish yoki toraytirish imkoniyatiga ega emassiz. Masalan, agar mavzuda so'nggi paytlarda hamshiralarga yetarli darajada maosh to'lanmayapti degan mavzuda agar siz esse yozdirgan bo'lsangiz, bu qanchalik darajada adolatli, bunday yo'l tutish to'g'rimi degan masalada esse yozdirgan bo'lsangiz va sizdagi esseda topiki hamshiralar bo'lsa-yu, siz parafraz qilib turgan paytingizda hamshiralar emas, tibbiyot xodimlari yoki shifokorlar deb gapiradigan bo'lsangiz, bu juda ham katta xatolikka yo'l qo'yganingiz bo'ladi. Sababi hamshiralar bu tor doiradagi so'z. Lekin tibbiyot xodimlari bu juda ham keng ma'nodagi so'z. Tibbiyot xodimlari deganda biz hamshiralarni ham tushunamiz, boshqa bir mutaxassis shifokorlarni ham tushunamiz. Shu sababdan butun bir shifokorlarga yetarli darajada maosh to'lanmayapti degan mazmunda esse yozishligingiz bu xatolikka sabab bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, siz tibbiyot xodimlari deyish orqali hamshiralar degan so'zga juda ham keng radius berib olgan bo'lasiz. Bundan qochish kerak albatta. Bunday qilish esseda juda ham katta xatolikka o'rni kelsa off topicga sabab bo'lishligi mumkin. Shu sababdan radiusni kengaytirishdan o'zingizni saqlang, esse yozishda shunga e'tibor qarating.